O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 35 yilligi. Yuragim ardog'i jarangli sozsan, madhingni tinglasin osmon falak. Vatanim 35 yoshing muborak, mustaqillik abadiy bo'lsin. O'zbekiston baxtidan kulsin, yurtim doim quvonchga to'lsin. Ona xalqim istagi shudur, mustaqillik abadiy bo'lsin. Mustaqillik bizga berilgan bebaho ne'mat. Uni qadrlash, asrash har birimizning muqaddas burchimizdir. Tumorlar tiladim senga Tangridan. Endi qayg'u ko'rma, quvongin vatan. Yuzing yorug' chiqdi hurlik jangidan. Faqat bizga ishon, ishongin vatan. Mustaqillik men uchun baxt, kelajak, ilm va erkinlikdir. Bunga yetmoq oson bo'lmadi. Yorug' kunlar armon bo'lmadi. Zimdan turib kimlar kulmadi. Mustaqillik abadiy bo'lsin. Millat uchun, shu tuproq uchun butun dunyo bizlarni bilsin. Bilsin yana o'zbekning kuchin. Mustaqillik abadiy bo'lsin. Mustaqilligimiz abadiy bo'lsin.